İlim bilan shug'ullanish, yangi kashfiyot va ixtirolar qilish, igna bilan quduq qazish degan. Shunday ekan, bu sohada mehnat qilayotgan olimlarning mehnati tahsin va rag'batga munosib deb ta'kidlagan davlatimiz rahbari. Assalomu alaykum, efirda ko'z o'ngimizni ko'rsatuv. Bugun ko'rsatuvimiz orqali yurtimizdagi ilm-fan taraqqiyoti haqida so'z yuritamiz. İlim insoniyatni yuksaklikka ko'tarsa, bilimsizlik uni jahillik sari yetaklaydi. Bunga insoniyat tamaddunida misollar juda ko'p. Shuning uchun ertasining farovon bo'lishini o'ylagan jamiyat ilm sari intiladi. Zero insoniy ilm olishi uchun barcha sharoitni yaratib berish, ma'rifatli davlat siyosatini yuritish orqali yuksak marralarga erishish mumkin. Bu sharafli yo'l taraqqiyot sharti, zamon talabidir. O'zbekistonda keyingi yillarda ilm-fan, ta'lim-tarbiya sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida ana shu qat'iyat, intilish o'z ifodasini topib boryapti. Bugungi kunda juda katta mega proyektlar bor. Ya'ni bu nima degani? Bugun biz bilamiz, mana innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etilgandan keyin har bitta viloyatda mana buni viloyat markazlari ochildi. Masalan, birgina Qashqadaryo misolida aytadigan bo'lsak, masalan, 5 yil oldin 3 ta oliy o'quv yurti bordi. Bugungi kunda 6 ta oliy o'quv yurti bo'ldi. Lekin hammasida ilmiy salohiyatni oshirish uchun albatta innovatsion yondashuv kerak. Bu nima degani? Innovatsion yondashuv birinchi navbatda bu o'sha qaysidir bir g'oya juda bir olamshumul bo'lishi mumkin, lekin agar uni amaliyotga qo'llash imkoniyati bo'lmasa, undan xalq foydalana olmasa yoki butun insoniyat foydalana olmasa, u innovatsiya bo'la olmaydi. Shuning uchun ham mana shu innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan har bitta bugungi kunda nafaqat mana markazlarda, balki o'sha cheka-cheka tumanlarimizda, qishloqlarimizda ham mashina tanlovlar e'lon qilinyaptiki, ilmiy salohiyatni oshirish masalasi 35 ta oliy ta'lim muassasalarida akademik boshqaruv, bu umuman har bitta yo'nalishi bo'yicha mustaqillik berilyaptiki, endi bundan buyog'iga oliy ta'lim muassasalarida asosan o'zlarini o'sha parametrlaridan kelib chiqqan holda, ixtisosliklaridan, yo'nalishlaridan kelib chiqqan holda 80%gacha masalalarni o'zlari hal qilishadi. Bu borada mana PhD yoki Doctor of Science bo'ladimi, bularni hammasining kengashlari aynan mana shu universitetlarning o'zida tashkil etilib, mana shu joylarda ko'rib chiqiladi. Ya'ni o'sha markazlashgan holdan, ya'ni har bitta universitetga mana shunday katta bir akademik mustaqillik va boshqaruvni o'ziga berish masalalari kiritildi. Davlatimiz rahbarining 2016-yil 29-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining akademiklari faoliyatini yanada takomillashtirish va rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mamlakatimiz taraqqiyotida g'oyat muhim bosqichini, ta'bir joiz bo'lsa, strategik ahamiyatga ega xalqimizning intellektual salohiyati va turmush farovonligini oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlarni boshlab berdi. Mazkur farmon respublikamiz akademiklarining ilmiy faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, yurtimizning ilmiy salohiyatini yanada yuksaltirish va mustahkamlashga, eng asosiysi bugungi yoshlarning ilm-fan bilan shug'ullanishga bo'lgan ishtiyoqlarini oshirishga xizmat qilmoqda. Fanlar Akademiyasining bir qator instituti o'z vaqtida boshqa vazirliklar tasarruflariga o'tkazib yuborilgan edi. Bulardan yadro fizikasi instituti, ion plazma va lazer texnologiyalari instituti, matematika instituti, mexanika va inshootlar seysmik mustahkamligi instituti, polimerlar kimyosi va fizikasi instituti, tarix instituti, o'zbek tili va adabiyoti folklori institutlari, boshqa vazirliklar tasarrufiga berib olgan institutlar qaytadan Fanlar Akademiyasida tiklandi. Fanlar Akademiyasining Navoiy hududiy bo'limi tashkil etildi yangidan. Arxeologiya ilmiy markazi tashkil etildi. O'zbekiston tarixi davlat muzeyi negizida Toshkent tarixi muzeyi tashkil etildi va ilmiy tashkilotlarimizda bir qator yangi laboratoriyalar tashkil etilib, bugungi kunda faoliyat yuritishyapti. Undan tashqari eng katta yana qilingan ishlardan bittasi, oldin Fanlar Akademiyasining ilmiy tashkilotlari davlat ilmiy texnik dasturlari doirasida e'lon qilinadigan tanlovlar asosidagi loyihalar asosida ish yuritgan bo'lsa, bugungi kunda to'g'ridan-to'g'ri byudjetdan moliyalashtirish tizimiga o'tdi. Mana 2 yil bo'ldi, stajyor tadqiqotchilik instituti qaytadan tashkil etildi. Bugungi kunda Fanlar Akademiyasida 100 ta kvota berilgan, bugungi kunga kelib investitsiya dasturlari doirasida
29'da tashkilotimizda ta'mirlashlar amalga oshirilib, ular asosan ko'pchiligi to'liq yoki joriy ta'mirdan chiqarildi. Yoshlarga e'tiborni yana shu narsada ko'rish mumkinki, mana shu oxirgi yillarda Xorazm Ma'mun akademiyamizda 24 ta xonadonli uy-joy qurilib, tadqiqotchilarga topshirildi. Bundan tashqari muhtaram prezidentimizni ko'rsatmalar asosida 20 ta doktorantga bepul uy-joy berildi. İmtiyozli ipoteka kreditlari asosida 84 ta xodimimiz uy-joylar bilan ta'minlandi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tasarrufida 10 dan ortiq turli yo'nalishdagi institutlar mavjud. Mazkur institutlarning har biri belgilangan vazifalardan kelib chiqqan holda faoliyat yuritmoqda. İlmiy tashkilotlarni reytingi bo'yicha 105 tashkilotlar orasida 25 yo'nalish va 75 talablar orasida bizning markazimiz 67-chi o'rinni egalladi. Bu 2020 yil natijasiga ko'ra. Gubkina nomidagi Neft-Gaz universiteti bilan, Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti bilan, Islom akademiyasi, Harbiy akademiya bilan, Milliy universitet bilan memorandumlarimiz imzolangan. Ular bilan hamkorlikda ancha-muncha ishlar qilingan. Masalan, innovatsion qo'llanmalar, rus va o'zbek tillarida O'zbekiston tarixi fanini interaktiv uslublarda o'rganish qo'llanmalar ham bor. Va alohida e'tibor berishimiz kerak, markazimiz tomonidan darsliklar ham tayyorlangan. Oxirgi 5 yilda 6 ta darslik, 28 ta monografiya, 10 ta o'quv uslubiy qo'llanma, 60 dan ortiq ilmiy maqolalar ulardan ko'pchilik xorijda chop qilindi. Va faxrlanib aytishimiz mumkin, yana bitta katta yutug'imiz, oxirgi 2 yilda bir darsligimiz va ikkita o'quv qo'llanmaga mualliflik guvohnomasi patentla olganmiz. 2020 yil 30-iyulda prezidentimiz tomonidan O'zbekiston Respublikasining hududi va aholisini seysmik xavfsizligini ta'minlash to'g'risida qarorlari imzolandi. Shundan kelib chiqib, mana Fanlar Akademiyasi Seismologiya instituti O'zbekiston hududini seysmik xatar xavfi xaritasini 1 million maktabda yaratdi. Bu xaritani yaratish bilan birgalikda xaritani dasturiy ta'minot ham ishlab chiqildi. Yana bir yutuqlarimizdan biri ilk marotaba O'zbekistonning seismologik atlasi yaratildi. Bu seismologik atlas o'zining ichiga 80 ga yaqin xaritalarni o'z ichiga olgan. Demak, bu xaritamiz atlasimizda O'zbekistonda olib boriladigan kuzatuvlar, seismologik kuzatuvlar bo'yicha xaritalari bor. Masalan, yerosti suvlarini gaz tarkibini o'zgarishidan tortib darak sifatida, undan tashqari bu yerda har bir hududini seismik mikrorayonlashtirish xaritalari, detal seismik rayonlashtirish xaritalari, seismik xaritalari va Jizzax viloyati misolida seismik xavfini baholash bo'yicha xaritalar keltirilgan. O'zbekiston Respublikasi hududi va aholisini seismik xavfsizlik ta'minlashdan tashqari institutimizda Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Demak, respublika hududida joylashgan suv omborlarining xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan ham o'zlarini sayi harakatlarini boshlashgan, jumladan shu 7-9 balli zonada joylashgan suv omborlarini to'g'onlarini xavfsizligini ta'minlash maqsadida hozir keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Mana fevral oyining 20-chi sanasida rossiyalik mutaxassislar kelib, shu asbob-uskunalarni o'rnatib va bu bo'yicha olib boradigan ishlari bo'yicha o'zaro hamkorlik ishlarini ham amalga oshirmoqdamiz. Aytish joizki, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi qator yutuqlarga erishmoqda va xalqaro e'tirofga sazovor bo'lmoqda. Fanlar Akademiyasi muassasalarining jahondagi yirik ilmiy markazlar bilan to'g'ridan-to'g'ri ilmiy aloqalari tenglik va o'zaro manfaatdorlik asosida sezilarli ravishda kengayib boryapti. Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiya va Germaniyadagi ilmiy markazlar va institutlar bilan hamkorlik samarali rivojlanmoqda. Yoshlarimizni malakalarini oshirish, ulari chet ellarda eng ilg'or laboratoriyalarda o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha tajriba almashib kelishlari yoki bugungi kunda sotib olingan ilmiy asbob-uskunalardan foydalanish bo'yicha malakalarini oshirish uchun Innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi jamg'arma yoki El yurt umidi jamg'armasi tomonidan
bir qator iqtidorli yoshlarimiz rivojlangan mamlakatlari demak o'sha ilg'or laboratoriyalarda o'zlarining malakalarini oshirib kelishdi. Rossiya Fanlar Akademiyasi, Belarusiya Milliy Fanlar Akademiyasi, Ukraina Milliy Fanlar Akademiyasi, o'zimizning qo'shnilarimiz bo'lgan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, mana o'tgan yili Turkmaniston Respublikasining Fanlar Akademiyalari bilan o'zaro ilmiy hamkorlik qilish to'g'risida shartnomalar imzolaganmiz. Mana shu shartnomalar asosida bir qator qo'shma loyihalar ham amalga oshirilmoqda. Bulardan tashqari biz jahonga taniqli bir qator olimlarimiz boshqa davlatlardagi yetakchi ilmiy markazlarda o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha sikl leksiyalar o'qib kelishga taklif qilinib turiladi. Dunyo tajribasi ko'rsatishicha, tadqiqotlar institutini shakllantirishning muhim omili uning ko'p funksiyali bo'lishi, ta'lim, fan, ishlab chiqarish zanjirida innovatsion jarayonlarning qo'llab-quvvatlanishi bilan bog'liq. Jahondagi aksariyat yetakchi tadqiqotlar institutlari ilmiy ishlanmalardan foydalanuvchilar bilan hamkorlik qilib, bilimlar va ilg'or innovatsiyalarni keng yoyish, muassasaning o'z zamonaviy ilmiy tadqiqot hamda tajriba o'tkazish infratuzilmasiga ega bo'lish kabi ko'rsatkichlar bilan ajralib turadi. Genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi instituti ham o'zining ko'p yillik faoliyati davomida tayyorlayotgan mutaxassislari, ilmiy xodimlar tarkibini shakllantirish, fundamental hamda amaliy ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil etish kabi yo'nalishlarda o'z tajribasiga ega. Bizning binolarimiz ham 50 yildan beri kapital ta'mirlanmagan edi. Mana bugungi kunga kelib zamonaviy bir bino bilan ta'minlandik. Zamonaviy asbob-uskunalar olindi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan ayniqsa mana g'o'za va donli ekinlarga davlat buyurtmasini bekor qilindi. Bekor qilinish natijasida bu juda ham katta bir haligi bugungi kunda hamma orzu qilgan bu ish bo'ldi. Sababi endi rejani bajarish borasidagi eski biologik jihatdan qarib qolgan navlarimizni o'rniga yangi navlar biz yaratdik. Ya'ni bizning navlarimiz yaratilgan navlarimiz ustunligi shundaki, ularni ilgari asosan chigiti og'ir bo'ladigan bo'lsa, mana endi yaratilayotgan navlarimizni tola chiqimi yuqori. Ya'ni ilgari 33-34% tola beradigan navlar bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda bizning industriyamizda mana yuksalish, imkon, samara AN519, AN520 navlari, USFA707, USFA710 va bir qator g'o'za navlarimiz yaratildiki, bu navlarimiz tola chiqimi 40%dan yuqori. Bu degani bir gektar yerdan oladigan hosilimizni hisobiga hech qanday xarajatlarsiz qo'shimcha yana 3-4% qo'shimcha bu hosil, qo'shimcha bu daromad degani. Mana shundaqangi yangi navlarimiz yaratildi. Bu navlarimizga hozirgi kunda juda ham talab yuqori. Bugungi kunda respublikadagi dorivor ekinlarni yetishtirish va qayta ishlash ilmiy ishlab chiqarish markazi va boshqa dorivor ekinlar bilan shug'ullanadigan klasterlar bilan o'zaro hamkorlik qilib kelyapmiz. 5 yil ichida mana shu yangi navlarni yaratish bo'yicha biz mana 30 ga yaqin patent olganmiz. Ilm-fan mamlakat taraqqiyoti va farovonligining asosi. Ayniqsa barcha sohada yangiliklarga intilish hamda raqobat kuchayib borayotgan bugungi davr iqtisodiy salohiyatni mustahkamlash uchun ilg'or ilmiy ishlanmalar va texnikaviy yutuqlardan samarali foydalanishni talab etmoqda. Mana oxirgi 2 yilda fizika texnika institutida havo, suv va tuproqda radioaktiv radon gazining konsentratsiyasini o'lchaydigan birinchi milliy radonometr qurilmasi ishlab chiqildi. Bu radonometr qurilmasini bizlar o'tgan yili Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga yetkazib berdik. Bu qurilma Olmaliq kon metallurgiya shaxtalarida radioaktiv radon konsentratsiyasini o'lchashga imkoniyat beradi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, mana shu radonometrni bizlar Navoiy tog' metallurgiya kombinatiga ham yetkazib berdik. Undan oldin Navoiy kon metallurgiya kombinati, Olmaliq kon metallurgiya kombinati ushbu radonometrlarni 3 barobar qimmat narxlarda Rossiyadan sotib olar edi.
Endi biz yaratgan radonometrga mana o'tgan yilda biz O'zbekiston davlat standarti sertifikatini oldik. Bu institut tarixida milliy o'lchov uskunasiga olingan birinchi sertifikat bo'ldi. 40 vattdan 3 kilovattga quvvatga ega bo'lgan turli xildagi fotoelektrik qurilmalar ishlab chiqildi. Bu fotoelektrik qurilmalar quyosh batareyalari, inverter va akkumulyatorlar asosida ishlab chiqilgan bo'lib, ushbu uskunalar, fotoelektrik uskunalar elektr ta'minoti markazlardan uzoqda joylashgan cho'l zonalarida, fermer xo'jaliklarida chuqur-chuqur sathlardan suv olib chiqish uchun, yerlarni tomchilab sug'orish uchun ishlatib kelmoqda. O'tgan yili institutimizda kremniyli diod termodatchik ishlab chiqarish texnologiyasi yaratildi. Mana bu yil Innovatsion rivojlanish vazirligining tijoratlashtirish loyihasi doirasida bizlar ishlab chiqilgan texnologiyalar Foton zavodida joriy qilinmoqda. Bizlarni ishlab chiqilgan texnologiyalar bo'yicha yangi turdagi arzon va samarali termodatchiklar ishlab chiqarilib, mamlakatimizning eksport potensialiga katta hissa qo'shiladi. Chunki bu termodatchiklar Rossiya Federatsiyasi hamda Xitoy Xalq Respublikasiga eksport qilinadi. Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti dunyodagi boy qo'lyozma manbalari saqlanadigan xazinalardan biri sanaladi. Unda 26 mingdan ziyod jild qo'lyozma, 40 mingga yaqin jild bosma asarlar, 5 mingdan ortiq tarixiy hujjatlar va 12 mingga yaqin mikrofilmlar mavjud. Institutning shunday boy xazinasi UNESCO tomonidan e'tirof qilingan. Endi institut aslan 7 yo'nalishda ilmiy tadqiqotlar olib boradi. E'tiborga molik jihati shundaki, ya'ni dunyo bizda o'zimizda arab, fors, turk, urdu tillaridan tashqari bizda yana uzoq sharq mamlakatlarining tillari ham o'rganiladi. Institut yo'nalishlaridan yana biri bu tarixiy hujjatlarni o'rganishga qaratilgan, bu diplomatika deb aytiladi. Ya'ni qadim paytda podshohlar tomonidan chiqarilgan amrlar yoki yer suvga oid bo'lgan hujjatlar, vaqf hujjatlari bular hammasi o'rganiladi. Ya'ni bu ham diplom yoki davlatlar o'rtasidagi yozishmalar, xonliklar o'rtasidagi yozishmalar, bularning ham hujjatlari saqlanib qolgan. 5 mingdan ortiq bu diplomatik yo'nalish deyiladi. Undan tashqari katta yo'nalishlarimizdan yana bittasi bu islomshunoslik yo'nalishi. Ya'ni islomshunoslik sohasidagi manbalar, ya'ni fatvo manbalari, Qur'oni Karim, hadis shariflar va boshqa shunga o'xshash manbalar o'rganiladi. Hozir institutda manbalarni elektron kataloglarni yaratish ustidan ish olib boriladi. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Men Turkiyaning Ankara Universitetida ilmiy xodim sifatida ishlayman. Shu bilan birga Movarounnahrda Hanafi olimlari faoliyati bo'yicha ilmiy tadqiqot olib boryapman. Afsuski, ona yurtimda menga kerak bo'lgan nodir qo'lyozmalar yo'q. Men O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Sharqshunoslik institutida elektron katalog orqali ushbu qo'lyozmalarni topdim va bu yerda nodir asarlardagi manbalardan unumli foydalanyapman. San'atshunoslik instituti O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tizimidagi eng keksa ilmiy tadqiqot muassasalaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda O'zbekiston milliy madaniyati va san'ati, uning tarixi, an'analari, merosini o'rganish va targ'ib qilishda institut xodimlari yetakchilik qilmoqda. Institutda bugungi kunda 6 bo'lim faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, unda san'at tarixi, teatr san'ati, кино ва телевидение, тасвири ва амали безак санаты, архитектура, археология сингари юнәлишләрдә тадқиқатлар алып барылды. Бу тадқиқатларның көләме шундый ибарат ки, бу телгә алынган юнәлишләрнең барча җабхаларын, уларның назари, аналитик, тарихи юнәлиштәге барча муаммоларны өргәнәде һәм дә тәрғиб кылады. Иң асосисы институт салохиятының юқарылыгы. Бүгенге көндә институт menimcha maqtana oladi. 92% xodimlari ilmiy darajalarga muvaffaq bo'lishgan va aytish o'rinli respublikada faoliyat ko'rsatayotgan soha yo'nalishidagi eng yetakchi olimlar
şu institutda faaliyet ko'rsatishadi. Shu bilan birga institut olimlari oliy ta'lim muassasalarida ham samarali faaliyet ko'rsatib borishmoqdaki, ularning ko'magida oliy ta'lim muassasalari uchun darslik, o'quv qo'llanmalar yaratilayapti. Bu ham institutning bugungi kundagi o'z oldiga qo'ygan vazifalardan biri hisoblanadi. Materialshunoslik institutining bosh maqsadi esa yangi va sof materiallarni yaratish sohasida tadqiqot olib borish. Institut iqtisodiy tarmoqlarning ehtiyojlarini qondirish bo'yicha faoliyat yuritmoqda. Bundan tashqari, quyosh energiyasidan foydalanish natijasida qator yutuqlarga erishmoqda. İnstitutumuzda ishlab chiqarilgan texnologiya asosida hozir biz kichik ishlab chiqarish korxonasini tashkil etganmiz. Shu keramik sharlarni ishlab chiqarish boshlandi. Bu sharlarni asosiy xususiyati shu yer ostidan olinayotgan tabiiy gazni puritish va undagi turli yod birikmalarni o'zida saqlab qolish bilan farqlanadi. Yana bir ishlanmamiz bu olmaliq kometalar kombinatini ehtiyoji bilan bog'liq. Bugungi kunda karyerlarni kengayishi, rudalarni ishlab chiqarish qazib borish kengayotganligi munosabati bilan alyuminiy kislotasiga bo'lgan ehtiyoj ortib boryapti. Demak, bizning institutimiz oldiga qo'yilgan vazifa shunaqangi materialni, moddani ishlab chiqarishni tashkil qilish texnologiyasini yaratish. Bugungi kunda alyuminiy kislotasini mahalliy xomashyosida ishlab chiqarish texnologiyasi yaratilgan. Bu texnologiyani biz shu Olmaliq kometal kombinatidan qolmoqqir karyerida sanoat sinovlarini o'tkazdik. Sanoat sinovlarini ko'rsatishicha bugungi kunda o'sha Xitoydan va Rossiyadan keltirilayotgan alyuminiy kislotasiga nisbatan bizning mahalliy alyuminiy kislotamizni ham sifati ham ishlab chiqarish xususiyatlari anchagina yuqoriligi tasdiqlandi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra O'zbekiston 3000 tonna atrofida alyuminiy kislotasini chetdan sotib oladi. Demak, bizning texnologiyamiz asosida shu 3000 tonna mahsulotni o'zimizda ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu endi nafaqat yangi texnologiya, yangi olimlarimizni g'oyasini qo'llanishi, balki bu shu ishlab chiqarish, yangi ish joylarini tashkil etilishi, eng yaxshi tomoni shundaki, bu korxonada olimlar faoliyat ko'rsatganligi tufayli kelajakda bu kichik korxona yirik ilmiy ishlab chiqarish korxonasiga aylanishi ko'zda tutiladi. Mamlakatimiz va jamiyatimizning zamon talablari darajasida taraqqiy etishini ilm-fansiz tasavvur qilish qiyin. Ushbu sohaga qaratilayotgan e'tibor zamirida mamlakatimiz iqtisodiyotining jadal sur'atlarda barqaror rivojlanishini ta'minlash, raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarish, yangi ish o'rinlari tashkil etish, yoshlarni yetuk, yuksak bilim va ma'naviyatga ega mutaxassis sifatida tayyorlash. Umuman olganda, mamlakatimizning jahon miqyosidagi nufuzini oshirish maqsadi turadi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu ko'z o'ngimizda ko'rsatuv edi. Xayr, salomat bo'ling.